Yangiyo'l shahar va tuman ichki ishlar organi probatsiya guruhlari hisobida turgan 9 nafar nazoratdagi shaxslarga insonparvarlik dalolatnomalari qo'llanilib, muddatidan oldin shartli ravishda ozod etildi. Sud jarayonida Yangiyo'l shahar hamda Yangiyo'l tuman probatsiya guruhlari hisobida turib, tuzalish yo'liga kirgan, sud tomonidan belgilangan cheklovlarga to'liq rioya qilgan va mehnatga halol munosabatda bo'lgan 7 nafar ozodlikdan cheklash, 1 nafar axloq tuzatish ishlari hamda 1 nafar muayyan huquqdan mahrum qilish jazo osiga hukm qilingan. Mahkumlarga nisbatan olib chiqilgan taqdimnomalar muhokama qilinib, barchasi qanoatlantirildi. Ular O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasi 3-qismi B kichik bandiga asosan muddatidan oldin shartli ravishda ozod etildi. Bo'stonliq tumanida ichki ishlar organi probatsiya hisobida turgan 16 nafar mahkumlar shartli ravishda muddatidan oldin ozod etildi. Sud tuman sudi raisi boshchiligida tuman prokurorining yordamchisi va ichki ishlar organi probatsiya xizmati mas'ullari hamda bir guruh mahkumlar ishtirokida o'tkazildi. Probatsiya xizmati tomonidan joriy yil o'tgan 8 oy davomida hisobda turgan shaxslar bilan olib borilgan targ'ibot ishlari natijasida tuzalish yo'liga o'tgan qilmishlari noto'g'ri ekanligini tushunib yetgan 112 nafar shaxslar shartli ravishda muddatidan oldin ozod qilindi, deydi Bo'stonliq tuman ichki ishlar organi probatsiya xizmati katta inspektori podpolkovnik Aygul Jarkinova. Ularning 16-tasi bugungi sud majlisida ozod qilindi. Mustaqilligimizning 29 yilligi arafasida o'tkazilgan ochiq sud majlisida mahkumlarning sud tomonidan belgilangan cheklovlarga amal qilganligi, mehnatga halol munosabatda bo'lganligi, shuningdek oilaviy turmush sharoitidagi holatlari va ularning pushaymonliklari eshitilib, ichki ishlar organi tomonidan 16 nafar mahkumlarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar qanoatlantirildi, deydi Bo'stonliq tumani jinoiy ishlar bo'lim sud raisi Farhod Hikmatullayev. Dilorom Qarshiboyeva, hudud yoshlar informatsion dasturi uchun.